Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Kecha bir g'aribni yerga qo'ydik. U inson tom ma'noda g'arib edi. Yeb ichishda, kiyimda, bezanishda, yaxshi sharoitlarda yashashda, markablarda yurishda va hokazolarda g'arib edi. U inson milodiy hisobda 61 yoshda rixlat qildilar. Yangi kiyimlar kiyishda juda ko'plardan kamroq kiyingan. Ba'zi 30-35 yoshlardan ko'ra kamroq tansiq taomlar yeb, kamroq noz-ne'matlarga ega bo'lgan edilar. Dam olishlar kabilarga qiziqmagan, muhtasham uylarda yashamagan inson edilar. Eng muhimi, birovlarga na tili bilan va na qo'li bilan azor bermas edilar. Yashab yurgani birovlarga bilinmas, ba'zi boylar nazarga ilmas edi. Kecha tongda butunlay tildan qolgan edilar. Keyinroq kunduzi tepalarida kalima-i shahodatni qaytarishganda bir lahzaga tilga kirganlar va la ilaha illalloh deb tavhid kalimasini qiroat qilganlar. Bu so'nggi so'zlari bo'lgan. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam g'ariblarga jannat muborak deb marhamat qilgan ekanlar. U inson yuqorida aytilganidek har jabhada g'arib edilar. Subhanalloh. Naqadar katta bir yutuq bilan bu dunyoni tashlab ketdilar. Inshaalloh, kafanliklari orasiga, ko'ksilariga jannat kalitini mahkam bosib ketdilar. Naqadar xayrli nihoya. Bularni eshitib ko'zimga yosh qalqib ketdi. Keyin qabristonga, yangi uylariga olib bordik. Eyvoh, qabriston dasht hududida edi. Tuprog'i shu qadar qattiq zarang yer edi. Odam qadam bosganda biladi-ku. Qazilgan qabr oldiga yetib borganimizda esa uyilgan tuproqni ko'rib hayratda qoldim. Tuproq shu qadar mayin ediki, xuddi elakdan erinmasdan o'tkazilgandek. Lahatni ko'rib hayratda qoldik. Biz tomonlarda lahat ikki qismdan iborat bo'ladi. Ayvoni va ichkarida mayit yotadigan boshqa qismi. O'sha xonada mayit qo'yilgan, o'rtadagi kichik tuynuk g'isht bilan to'silib, ayvoniga tuproq to'ldiriladi. Xullas, ko'zimiz tushdi-yu, ko'zlarimizni yoshlardan to'sa olmay qoldik. Ayvoni ham, ichkariga asosiy xona ham shu qadar keng qazilgan ediki, dafn shomdan 1-1.5 soat keyin amalga oshirilayotgan edi. Go'rkovlar shu vaqtda shu qadar keng qabr qazishganiga inson hayratda qoladi. Zarang yerni bu qadar ko'rkam va keng qilib qazishga erinishmagan edi. Ularni qo'liga oson qilib, ko'ngliga solib qo'ygan Robbimga hamdlar bo'lsin. Hatto qabr devorlarini shu qadar tekis qilib taroshlab chiqishganki, xuddi bu yerni qaytib ko'mib tashlanmaydigandek. Subhanalloh. Shomdan ham ancha vaqt o'tgani uchun qabr ichiga fonus yoqishganida u manzil shu darajada yorishib ketgan ediki, xuddi shiftiga qandil ilingan keng zalni eslatar edi. Subhanalloh. Shunda yana payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni bir bashoratlari yodimga tushdi. Qabr jannat bog'chalaridan bir bog' yoki do'zax choqlaridan bir choq bo'ladi. Oyoqlarim ostidagi tuproq xuddi un uyumidek mayin ediya. Umrim davomida bu g'aroyib ibratni ko'rmagan edim. Yo Allohim, o'zing marhamatli va mehribon zotsan. U g'arib inson edi. Umrini so'ngida og'ir bir kasallikda o'tdi. Gunohlariga kafforat yiqqandek xuddi tavhidni topib vafot etdi. Tavhidni topib ketish qanday baxtligini mu'min insonga ta'riflash shart emasligini bilaman. U inson bu dunyoni g'arib bo'lsa-da mot qilib ketdi. Bundagi dunyo boyliklarini, ne'matlarini, koshonalarini, qulayliklarini, jimjimalari-yu simu zarlarini shunchaki garddek ko'rmay ketdi. Inshaalloh, abadiy hayotidagi farovonlikka ketdi. Kecha ko'p yig'ladim. Holatimdan, ojiz va notavonligimdan, bu dunyo g'ussalarini hachir kabi ustimga ortib olganimdan, gunoh va ma'siyatga cho'kib qolganimdan,
birovlar ko'ngliga ozor berayotganimdan, ig'vo qilayotganimdan, nomahramlardan nafsimni, ko'zimni tiya olmayotganimdan, hammasidan, amgorligimdan, ahmoqligimdan, kim nimani yutib ketmoqda so'nggi manzilga? Alloh bilguvchiroq. Lekin kechaga akamiz yutuqni alomatlari bilan ketdilar inshaalloh. Dunyoda sultonlardek yashasang, sultonlardek taniqli bo'lsang, so'zlaring sultonlardek yangrasa-da, lekin tavhidni topa olmasang, bulardan nima naf? Alloh oxirimizni xayrli qilsin.